Yoshlarni vatanparvarlik, ona yurtga muhabbat, milliy qadriyat va an'analarimizga hurmat ruhida tarbiyalash maqsadida davlatimiz rahbari tashabbusi bilan mamlakatimizda 3 avlod uchrashuvlari keng ko'lamda o'tkazib kelinmoqda. Jumladan Olmaliq kon-metallurgiya kombinati, Toshkent viloyati va Olmaliq shahar nuroniylar kengashi hamkorligida 3 avlod uchrashuv doirasida ularning hayoti biz uchun ibrat nomli ma'naviy-ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda Muhtasham Metallurg madaniyat saroyida o'tkazilgan tadbir yoshlar, harbiylar, nuroniylar, mahalla faollari va mehmonlar bilan yanada fayzga to'ldi. Tadbirda mehnat faxriysi, o'z davrining davlat va jamoat arbobi Abduhoshim Mutalov, O'zbekiston xalq shoiri Barot Isroil, Toshkent viloyati nuroniylar kengashi raisi Abdusamad Nosirov, O'zbekiston jurnalistlar uyushmasi Toshkent viloyati bo'limi rahbari Rahmatilla Sheraliyev, Toshkent viloyati kasaba uyushmalari kengashi raisi Sayyora Fayziyeva, akademik Abdurashid Hasanovlar ishtirok etdi. Faxriy nuroniylar o'z hayot va mehnat yo'llari, murakkab yillarning qiyinchiliklariga to'xtalar ekan, bugungi dorilamon kunlarning shukuhi, prezidentimizning oqilona siyosati sabab xalqimizning farovon turmush tarzi, yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlar, keksalarga ko'rsatilayotgan ehtirom haqida to'lqinlanib hikoya qilishdi. Xalqimizning sevimli xonandasi Gulbahor Erqulovaning jonli ijroda kuylagan qo'shiqlari barchaga manzur bo'ldi. Shoira Farog'at Xudoyqulovaning she'rlari ham tadbirga o'ziga xos fayz bag'ishladi. Shundan so'ng jurnalist Oysara Dadayeva muallifligida Olmaliq kon-metallurgiya kombinatining 75 yilligiga bag'ishlangan Yashil iqtisodiyot sari hamda Toshlardan taralgan ohang kitoblari va akademik Abdurashid Hasanovning Mis sanoati toshqonlari ilmiy kitobi, Abu Rayhon Beruniyning mineralogiya asari, nemis olimi Agrikolaning konchilik ishi va metallurgiya 12 tomli tarjima kitoblarining taqdimoti ham bo'lib o'tdi. Tadbir yakunida mehmonlarga esdalik sovg'alari topshirildi.